Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi video darsimda sizlarning talablaringizga ko'ra Word Office menyusini inglizcha versiyasini yuklab olishni ko'rsatib beraman. Bu bizning kanalimizda, ya'ni dasturlar o'rnatish kanalida yuklab olishingiz mumkin. E'tibor bersangiz 2016-yili 64 va 32 razryadli inglizcha versiyasi va shu bilan birga 2007-yili inglizcha versiyasi turibdi Office'da. Bu yerda biz aktivizatsiya, ya'ni Windows bilan Office'ni aktivizatsiya qilish uchun dastur bor. Keling, biz hozir 2016-64 razryadli versiyani Robostolga saqlanib qilamiz. Hozir men saqlanib qilganman. Mana birinchi o'rinda yuklab olishdan oldin kompyuterimiz razryadini bilib olganimiz yaxshi. Hozir e'tibor bersangiz, menda hozir Windows 10 64 razryadli turibdi. Mana o'sha uchun men birinchisini yuklab olaman. Agar sizda 86 lik, ya'ni 32 lik bo'lsa, bu versiyasini yuklab olasiz. Bu uchun o'ng tugma bosasiz, saqlanib как deb Robostol ko'rsatsangiz, o'zi avtomatik ravishda Robostol, ya'ni ish hisobingizga yuklanadi. Buni ishga tushirish uchun bu fayl ISO obrazda qisilgan, ya'ni buni ishga tushirish uchun ustiga 2 marta bossangiz yetarli, ya'ni o'zi avtomatik ravishda dividron sifatida ochiladi. Ya'ni Windows 10, Windows 7 da muammosiz. Agarda sizda ochilmasa, WinRAR bilan ham ochishingiz mumkin. Mana WinRAR bilan ochib, bironta papkaga izlech qilib olib, ya'ni chiqarib olib, o'sha yerdan ham ustanovka qilishingiz mumkin. Keling. Mana falkani ochdim, ISO obrazini. Ichida setup degan fayl bor, shuni ishga tushiramiz. Bu faylda siz kerakli dasturlarni o'rnatishingiz mumkin yoki umumiy dasturlarni o'rnatishingiz mumkin. Keling, hozir bu darsda umumiy Office 2016 versiyasini o'rnatamiz. Bosamiz, kutib o'tiramiz. E'tibor bersangiz, hozir menda bironta Office dasturi o'rnatilmagan. Mana pustdan ham ko'rishingiz mumkin. Bironta Office dasturi o'rnatilmagan. Bu Office dasturlarini bizning kanalimizda, ya'ni dasturlar o'rnatish kanalidan yuklab olishingiz mumkin va shu bilan birga xohlagan brauzerdan o'z dastur, o'z saytiga kirib ham yuklab olishingiz mumkin. Bu yerda siz proshivkalar, driverlar va shunga o'xshash dasturlar yuklab olishingiz mumkin. Shu bilan birga tavsiya qilaman, aktivizatsiyasini ham yuklab olish. Bu uchun o'ng tugmani bosamiz, saqlanib qilamiz. Robostolga saqlanib qilamiz. Bu hozir RARda qisilgan, sababi antiviruslar udalить qilmasligi uchun parol qo'yilmagan. Ana hozir Office dasturimiz o'rnatildi, ko'rishingiz mumkin. O'ng tugma sazat bo'lsa, yana Word, Office, PowerPoint, datbasa bor. Keyin ishga tushirib ko'ramiz. Word dasturini ishga tushiryapman. E'tibor bergan bo'lsangiz, menyulari hammasi bizda ingliz tilida. Hozircha aktivizatsiya so'ramayapti. Excel ham ochib ko'ramiz, PowerPoint ham ochib ko'ramiz. Hamma Office dasturlarimiz hammasi ingliz tilida. Mana. Agar sizda aktivizatsiya so'rasa, Telegram kanalimizda aktivizatsiyani yuklab olasiz. Buni RARdan chiqarib olish uchun, ya'ni ishga tushirishdan oldin antivirusni o'chirishni tavsiya qilaman. Hozir mendan beri antivirusim yo'q. Keling, RARdan chiqarib olamiz. Mana RARdan chiqarib oldim. Bu papkaning ichida 3 ta aktivizatsiya qilish uchun dasturlar bor. Ya'ni ichiga kirsangiz, mana 3 ta aktivizatsiya dasturlarimiz bor. Bu dasturlar bilan siz bemalol Office dasturini, Windowslarni aktivizatsiya qilishingiz mumkin. Keling, mana birinchisi bilan kirib biz Office dasturini ishga aktivizatsiya qilamiz. Mana bu yerda Office bossak, Activate bossak, avtomatik ravishda Office'imiz aktivlashadi. Mana bo'ldi.
yoki boshqa dastur bilan ham qilishingiz mumkin. Bu dastur bilan e'tibor bering, 64 razryadli bo'lsangiz sistemangiz 64 razryadli ishga tushirasiz. Agar sizda 32 razryadli bo'lsa, buni tushirasiz. Hozir bizda 64 razryadli bo'lgani uchun 64 ni ishga tushiraman. Office aktivizatsiya qilmoqchiman. Yana bir marta bosaman, da deyman va kutib o'tiraman. Avtomatik ravishda Office dasturimiz aktivlashadi va shu bilan birga bu dasturda Windowsni ham aktivlashtirishingiz mumkin. Bu keyingi video darslarimda ko'rsatib beraman. Agar videom yoqqan bo'lsa, like bosing. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling.